Allohdan boshqa bizni kimimiz bor yordam bera oladigan? Hamma tashlab ketadi. Ishoning. Hamma yuzimizga tupurib ketadi kerak bo'lsa. Bizdan faqatgina hammamizdan bir-birimizdan foydalanib yashaydi insonlar. Atrofga qarang. Bir dona aytganini qilmay ko'ring. Tamom qilib tashlaydi sizni hayotdan. Lekin Alloh unaqa emasdi. Minglagan Allohni aytganini qilmang, bitta aytganini qilib qo'ying, Alloh shundoq kechirib yuboraveradigan zotda. Odamlarni minglagan aytganini qiling, bitta aytganini qilmang, "Ey, hisob berib qo'ydik-ku" deb qo'yadigan odamlarda. Ozgina bir-birda nom berib turib, o'zim katta qilib qo'yganman-da bularni deydigan odamlarda. Lekin Alloh unaqa emasda. Alloh rahimliydi, Alloh yaxshida. Hali duoda aytyapti-ku o'zi. Innahu huval barrur rahim. Allohning o'zigina yaxshi. Innahu dan keyin huva ham kelyapti. Albatta u Alloh, u Allohgina yaxshidir, undan boshqasi emas degan. Allohdan qochib qayoqqa ham boramiz? Zariyat surasida aytdiki, fafirru ilalloh. Allohgagina qoching, Allohning huzurigagina boring. Allohga biz bog'lanib olsak, Allohning huzuriga eshigini taqillatib, Allohga yetishib olsak, hech bir narsa zarar yetkaza olmaydi.